ikkita jalabga, ikkita somsaga bitta shart beraman ekanlar, men uchta beraman tanlovda. Nima Sardor? Qanaqa shart bergan bo'lsang, shunaqa shart kutamiz. Sardor. Ikkita pokizaga. Bo'ldi, yo, jalabmas, jalabmas. Ikkita pokiza, ikkita silka qizga sudir. Men qanday shart bergan bo'lsam, u qanday shart bersa, aytinglar jinni ber. Hop, hop. Ikkita pokiza, ikkita silkaga chiroyli shartlar beraman. Eshitdinglar? Alohida shart, alohida biz alohida shart berganmiz. Alohida ber, menga birinchi ber. Men qanaqa shart bergan bo'lsam, o'sha shartni bermay qilaman. Bo'ldi, alohida. Men ham sizlarga qaytarib gapirib o'tirmadim, vaqt olib. Bizga o'yin kerak, tamam. Permish, gapim deysha somsacha. Menga ayt birinchi. Senga beraman, senga beraman, qara. Senga beraman, qara. Permish, lani. Shunday yerga. Mash polga. Tippangda turib onasizga kallangga qarattirib shampun qilsaman, qo'lingni shampun olib, tilingni chiqarib olib, pishanangdan og'zingga mana shu tilingni uchidan kirib, dimog'inggacha sperma borguncha shampun yutasan. Birinchi. Yo, unaqa yutmayman. Birinchi. Mana shu og'zinggacha yetib borish kerak, klapanlaring ochilguncha yutasan. Bu shartmi? Senga deyapman, birinchi shartim. Men yaladim-ku, sen og'zingga promoy rushnoy oqizaman sen. Og'zimga qara, tilimni chiqarib turishi mumkin, oqizishi mumkin, lekin yutmayman. Shu tilingni uchigacha. Bo'ldi. Ikkinchi shartim, men bu dunyoni odam emasman. Men yorvoraydigan. Men senga bergan shartni shunaqasidan ber. Bo'ldi, eshit. Ikkinchi shartim. Bodringchani shunday yonboshga olasiz. Yo, bodringchani shundaygina yonboshchaga shundaygina olasiz. Qo'lchani mana shu ko'rsatgan holatimga olib kelasiz. Bodringchani 0.5 to'liq emas, 0.5 xolasigacha sasat qilasiz. Tindirmasdan. Instagramni qilib berishim mumkin. Bu yerda qila olmayman, blog bo'laman. Men aytdim, yalayman dedim. Sen aytding, yalayman. Yalayman, yerga qara. Eshit, yerga oq narsani qo'yaman, yala beraman. Go. Yala beraman. Yerdan yala yotma. O'zim yerlik shart beraman, qiynalib yurma. Shunday tikka turasan-da, yerga shunday tikka turgan joyingda chichib qo'yasan, tamam. Shunday chichib qo'yasan. Chalmayman hozir. Ertalab qanos bo'lganman, chalmayman hozir. Iloji yo'q. Putinga onasiga o'rta barmog'ingni urib, sen chichasan. Iloji yo'q. Chalmayman, biroq kutimga sikib qo'yish kerak, o'shinga chichaman. Qo'shningni chaqirasan, harakatga domlan shunday chiqib turib, qo'shni patizdan uyinga o'tib turib, ko'tinga siskib chichirib qo'y. Ha, qo'shniga siktirmayman, yipanashka, faqat donatorlagan. Onasiga oddiy odamga siktirmaysizmi? Yo'q. Biziki tillodan, omam ko'tam, og'zam. Do'stlar, xafa bo'lmanglar. Mana bu yerda meni hozirgi palajenada yangi kirganlar tushunmayotgan bo'lishi mumkin. Menga bu uchalasi odamni shartini bermadi, men qilib berdim. Men sizlarga ham yo ularga ham rahmimni keltirib o'tirmadim. Men qilib berdim, chesti. Mujik сказал, tamam. Lavz qildim, yutqizdim, qilib berdim. Yutdim qilsin, tamam. Bo'ldi, aralashmaydi. Uchinchi shartim. Mana shu ikkita barmog'ingni juplab, amenga ursang, silliqqina kirib chiqishi mumkin. Kutingni tishiga urib turib yala berasan. Bomba. Men tiqayapman, qara. Qara, tiqayapman. Ko'rayapsan-a qo'lim qayerda? Turibdi. Jivoy. Edi nahoy dalbayam. Ushlama, tur. Shampunni oqizaman, edi nahoy. Oqiz bo'lmasa, bor, oqiz, tezroq oqiz. Men ham bitta tippadan bitta oqizay senga. Bolaga shart ber. Bo'ldi, buraga shartni beraman. Shahijon, bayaqki, ulay senga bir ko'zminchog'im. Sen meni qalbi g'uborim. Ko'nglimdagi nafassan, iyor. Sen havosan, sen. O'zim bergan shartdan bering. Bo'ldi, eshitjon. Biz seni mushukka o'xshab tovlantirmaymiz, itga o'xshab xurdirmaymiz. 2 minut men uchun mister cho'chqa bo'lib berasan. Xur. Mash xonani aylanib. Sen bu odam bavurlatib xonadika dedim. To'rtta yoqda ispitaniyagacha jalab men uchun mister cho'chqa bo'lib. Ispitaniyagacha emas, 1 minut turildi. Men hamma narsani eslab o'tiribman. Qanaqa shart qilingan bo'lsa shunaqa atlet boradi. 1 minut. Meni mister cho'chqacham bo'lib berasan. Chista mister. It bo'lganingizda mayli cho'chqa bo'lib berardim, it bo'lmadingiz mayli bo'ri bo'lib berdingiz, men ham mushuk bo'lib beraman mayli. 1 minut.
Qotog'imni yebsiz. Qotog'imni yebsiz. Hozir og'zingizga o'tirib olaman. Dunyo ko'zingizga qorong'u bo'lib ko'rinib ketadi, Xo'rjon. Qanaqa shart qilgan bo'lsangiz, shunaqa shart sizga boradi. Mamin shartni qabul qilmang, gapirmang. Gapimni eshit. Yarim mushuk, yarim cho'chqa bo'lib berasan menga. Yarim cho'chqa, yarim mushuk bo'lib berasan. Ikkalasi qo'shilganini menga ko'rsatib berasan. Men bo'ri bilan tikilaman. Battle bosilgandan keyin turib beraman. Bo'ldi eshit. Men ko'tmasman. Bo'ldi. Sen ko'tmasan, sen amsan jalab, sen amsan. Ko'tib sen, sen aytsa, meni am deb aytadi. Конечно, amim bor. Seni ko'ting bor, sen ko'tsan. Nimaga sizga am? Eshit gapimni, eshit. Birinchi shartim, birinchi shartim. Rahim shafqat yo'q, og'ziga sizga hokim bo'la bilan kelishdik. Yanimizni o'ldiramiz, tamam. Bechara men bilan o'p qol, mamin shartini qabul qilsin. Ikkinchi shartim. Shunday turgan joyingda, shunday turgan. 1 2 3. Hech narsa o'zgarmaydi, kiyim almashtirilmaydi. Biz kiyimni chinam borligini ko'rmoqchimiz. Men qaradika, shartini qara, shartini eshit. Bitta ham shartimda yechintiradigan shart bermadim, shtob o'zim qiladiganini beraman dedim, to'g'rimi? Ko'tmi, ko'tmasmi, aytvika? Yechintir. Yo'q, men o'zim qiladigan shartni beraman. Men senga o'xshagan dalpa yopmanmi? Hammani oldida yechinadigan. Bo'ldi, eshit. Qara. Mana shunday turasan. Og'zingni mana shu labingni oldidan imchagingni mana bu birlashgan joyigacha, birlashgagacha onasi sizga og'zingdan mayonez oqizasan. Mana shunday. Oqizasan, onangni sizga og'zingdan ko'pirib, mammalaringni o'rtasiga bir umr cho'milishingga yetadigan sperma chiqish kerak. Ikkinchi. Uchinchisi. Mayli, bu qabul. Chunki shampun. Uchinchi shartim. Sen gandon, men do'nqayib rakim bo'lishim kerakmidi hozir? Men do'nqayaman. Sen oyog'ingni ragatka qilib, amimga bir kecha sikib ketinglar tog'alar deb oyog'ingni mana shunday qatcha qilib ispitanagacha qichqirib turasan. Senga kelib qatayapti tog'alarimiz bitta korona otmasa, sen bo'ldi. Takan sonas ki ispitane geçe ukırıp kıçkırıp kutakka zor bulup durasan üçüncü şartım derler tamam. Kaç şart kılışı bulama ispitane boşlansın kızım. Bu dünyanın odan mesmen canım. Ben kutaksan sen kutaksan. Vatıl boşlansın şartını kıveram. Ama şakam ben kutak eski talep dur. Ooo polvan ooo. Kalbimin nuru. Kuzimin gururu. Ne demek dostum zor mu siz? Kut buladı ozu. Amma kut buladı. Canı sağ olsun ya. Hurmat qilamiz. Eshiting. Rais bo'larimiz mana shu yerda yig'ilgan oliy martabali insonlar nomidan birinchi shartni beraman. Birinchi shartimiz shunday iboratki, yechinmaysiz, fleshga yugurmaysiz, xo'rlanmaysiz, zo'rlanmaysiz. Og'zingizga olishingizga to'g'ri kelib qoladi, ozginagina xatoligi. Mikrofonni yonboshga qilib ispitanagacha mikrofonni kallachasini og'zingizni vakuumchasi bilan shunday Pitarasitski bo'lmasa bildim-ku Sardor. Og'zingizga olasiz mikrofonni. Mashinaga Pitarasitski qilmadim-ku men. Pitarasitski qilmadim-ku men. Ular sizga men bu noto'g'ri xayolga bormang. Ye, noto'g'ri odam o'zi buzuq, miyasi buzuq. Bu mikrofon qotoq emas. Bu mikrofon jalab. Nay, ichcho. Ketdi. Mehribonlarim, bular men bilan hazillashdi. Ha, Temirda shu o'ta yomonda anoqiganmiz, necha bor? Asr jangi bo'ladi hozir sizlar bilan. Asr jangi. Biz bugun tarixda qolamiz, tomosha qiling. Ikkinchi shartim shoh patrul. Endi ishdi. Patron. Patronmi, patrulmi, garobkami, dokumentmi, ot qo'tog'imi, gulishtirmi? Gapirib o'raveramiz. Xo'z. Uchinchi shartim bitta tursuychada. Biz tursuyda qolgan bo'lsak, siz polni yechinib, sizni qiynayotmaymiz, yertib. Bitta tursuychada boynagi qo'shig'ingiz bor-ku, Sardor basharanga, qo'tog'im, ana shuni qo'yib, tugaguncha o'ynaysiz. Bitta tursuyda o'ynaysiz. Kak, men mana shunday qarab turishim kerak o'sha qo'shiqchiga. Mana shunday qarab turishim kerak. Ko'zim uzilish kerak emas. Ispitanagacha bitta tursuyda o'nasizki, baletga tushasiz jonidan. Oppoqqina o'mida. Tursuyga, tursuyga blok qiladimi? Turistika blok qiladimi? Qilmaydi, yo'q, qilmaydi. Men xohlasangiz istanadan o'tib beraman. Shuni yechaman, istanadan o'tib beraman, qilmaydi. Javob qilmaydi. Pizdas bo'ldi. Uchinchi shartim. Hech narsa qilmaysiz.
Ozizga olmaysiz, kutizga siktirmaysiz, hech narsa qilmaysiz. Mana shu mikrofonchani uchiga yo ketchup yo mayonez to'lab, ustidan to'kib, mikrofonchasini kallasini glatkigina yalaysiz. O'sha mayonez tugaguncha yalab, shunday yalaysizki, onasiga mikrofondan ichidan nur chiqib kelsin, nur, nur. Mikrofon sizga qo'shiq aytib yuborsin onasini sizga. Shunday yalaverasiz, bilet, biz kayf qilib yuborishimiz kerak, tamam, uchinchisi shu. Boshqa shart yo'q. Tayyor bo'linglar meni to'ndiqchalarim, tezlashinglar. Men shartini bajardim. Sura balkoningdan. Men ko'rganim yo'q, amingni qisib o'tiradi. Men ketdim. Balkoningdan sura ketaraq sura. Vika turamiz, biz ketaveramiz. Vika sur. Menga qara. Men bilan o'ynashga oldindan ham aytaman, hozir ham aytaman. Uchalang ko'chalang senga o'xshagan 30 tasini nima qila etmaydi. Qochib ketsang qochib ketaver. Mujikman men. Yut qilaman. Yutqiz qilib ber, tamam. Men qochmayman. Davay qil. Komanda ber. Lekin qildi ko'sh shartda menga shart berayotganini aytish. Sura balkoningdan sura, sura balkoningdan. Ko'rdinglarmi o'g'lar? Vikaning shartini ko'rdinglarmi? Og'ajonlar, men sizlarga aytib qo'yay. Sardor o'ta bir boshqacha inson. Bir kunda bir xil bo'la olmaydi. Har kuni har xil. Bizning kinolarimiz bir xil bo'lmaydi. Qildimi? Yo'q, shampun emasdi, qilmadi, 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 yo'q, qilmadi, qilmadi, veka qildi, qilmadi, sen tepada oqizaman deding, u tepadan oqizaman deding. Mamma yuriga. Tezlash. Tezlash mana, shuncha odam yozyapti, shuncha odam. Tezlash. Ustonimga mushkilni dalbayob. Voy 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 voy. Ah, voy voy voy. Bo'ldi. Voy voy voy, mazza qildik. Tezlashing shahi janoblari, qaysini qilib berasiz? Ular sizga olib qo'yadi. Men o'zim bilaman, ispetan. O'ta bir bo'sh olmay yurgan ekanman, uzr og'ajonlar. O'ta bir bo'sh olmay yurgan ekanman, og'ajonlar, uzr. Onasiga o'zi ham 1.5 litrgina oqizib yubordim. Kam, kam bo'l. Tezlash. Ha. Tezlash. O'laysinga. Ha, shoh patruljonni ham sikkamiz hozir. Tomosha qil. Shoh patrulmi, shoh gladiatorni, hali bu bilan ham hisob-kitob qilamiz, shoshilma. Qaysi biri jonidan, oppoqqina sonidan? Men o'zim bilaman qaysini qilishni. Battle boshlanadi, 1 minut ichida qilinadi. Vsyo, 1 minut shart. Buni siqilar. Shohjon, qaysini tanladingiz o'laysiz sizga, aqljonim? Qaysi biri? Sizning o'rningizda bo'lganimda, sizning o'rningizda bo'lmaydi. Shu mikrofoningiz durust. O'zingizda bir asbobingiz, sizga halol, urib yuboravering. Sizga halolki, o'zingizda ko'zingizga halolki. Qiliq qilgan qara, qiliq qilgan bo'lmaydi. Bitarasizki o'tib ketadi. Yo'q, yo'q, qilmayman. Asini turing. Qo'g'ajonlar, vikaniki tushunaman qiz bola. Mana uni tushunaman qiz bola. Ey, bu haromi. Mikrofon qurakanki bu haromi. Ye. Je ammay nomiga tushdi. Bu mikrofon qurakanki bu to'g'lar bu. Tuppa tuzuk mikrofon. Ye, galofkasi nima qilib o'tdi? Bos, tezlash to'ntiqcham. Sendan ham kuchayapman, bos. Bos qizini siki. Menga qara, 2ga 2 qilib oyagidek ko'rinmay qoladi. Shantajlik qilib yutasanlar meni. Jivo yuta olmaysan. 4ta 4ta qilgan pastagini qo'shib qilsa bo'lar, bos. Bos mujik, bos. Nima qilmaysan? Bos, o'zing bos. Bos, 4talik qilib bos. Soq o'zing bos. Men bu dunyoning odam emasman, bilasizlar, jon jigarlar. Like'dan Like'dan to'xtamanglar, o'ldiraman. Ishoninglar, o'ldiraman, tomosha qilinglar bo'ldi. Sizlar tomosha qilinglar bo'ldi. Voy, bu bo'lmaydi, yo'q. Bunaqa battle bo'lmaydi, yo'q. Bizga ko'rinmayapti, yo'q. Atkaska ko'rinmayapti. Ko'rinmayapti bu. Atkas xud bo'lib qolganmiz-chi, va? Nimaga hammaga ko'rinyapti? Bizga ko'rinmayapti. 3 ga 1, 3 ga 1. Bizga akalar ko'rinmayapti. Noto'g'ri bo'ldi. 3 ga 1 shunaqa bo'ladi. Menga qara, ham bizda ko'rinmayapti, og'ajonlar ko'rinmayapti, yo'q vatan, ko'rinmayaptimi? Atkaz, atkaz ko'rinma. Qaytar, qaytar qilmayman. Qaytar, qilmayman, qaytar. Qaytar qilmayman. Ularga shartingni qilmayman. Ularga bu turish yutsan qilmayman. Yo'q, qilmayman. Ko'rinmayapti, qaytar.
Alda yaptı, korun yaptı dedi. Korun yaptı, alda ama sardı. Telegram kanalımızda bo'ladi ko'p videolar og'alar. Shu sababdan boyaga Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar do'stlar, mana hamma zapal, zapis videolar hammasi Telegramda og'alar. Telegramimizga obuna bo'lib qo'yinglar, boyaga Telegram kanalimizga og'alar. Kanalda ichida silksini qoldirganman. Mana hamma zapal, zapis videolar Telegramda qo'yiladi. Sababi YouTube'ga joylab bo'lmaydi ko'p videolar og'alar. Shu sababdan hamma Telegramga o'tib obuna bo'lib qo'ysin. Telegramda hamma videolarimiz bor mana. Zapis bir zapal videolar. Hamasi dostlar. Hamı abone olup koysun. Boy Ağa Telegram kanalı ağalar. Boy Ağa.